Assalomu alaykum, obunachilarimiz. Bizni qo'llab turadigan aka ukalar. Biz yana, xudo xolasa, Sprinter Mercedeslar qatoriga kirdik. Egalar ruxsat bersa, like bosib tursalaring, bir boshdan so'rab ketaveramiz. Obunachilar, boshladik. Hyundai Porter 2018 yili, tayyor yuk tashiydigan holatda. Qancha yurgan ekan? 231 ming. 231 ming yurgan. Ramalar butuni, Ikkita yuztalik. Ikkita yuztalik baloni bor. Balon ichga qo'yib qo'ygan. U dokumenti bormi uni? Uni ham dokumenti bor. Metan, propanda dokumenti bor, dokumentida muammo yo'q. Generalni chiqadimi, aka, bular? Generalni chiqadi. Qadalgan narxi 15 bo'ldi, bermadim deyapsiz. 17 bo'lsa beraman. Oxirgi qadalgani 17 bo'lsa beriladi. Obunachilar, ko'ringlar. Bunday Porter ma'qul kelganlarga Ishga aloqa chiqli, ishga tayyor deyishyaptilar. Hech qanaqangi qo'yganman. Qaysi pultdan? Santa Fe motor qo'yganman. Ha. Aka, telefon nomer? 93lik. 90chilik. 224 224 74 80 74 80 2. 2. Bozoringizni bersin. Obunachilar, 2014 yuk tashiydigan mashinalarimiz. Ishqiboz bo'lganlar. Motor, korobkalar anaqa ekan. Motor, korobka, задний мост lari zo'r deyishyaptilar. Ichkariga tayyor fanellarni qilishgan. Generalni chiqadi? Generalni chiqarib. Generalni chiqadi. Puli qanaqa ekan? Bundan keyin 6,5 mingdan jinda tushib beramiz. Ko'targani nechi pul bo'ldi o'tgan bozor? O'tgan bozor jazman so'ramadi. Buchi, bu bozordachi? Qiziqqan chiqdi? Qiziqqan chiqdi, 6000 dollar so'rayapti. Obunachilar, 6,5 ming narx aytyapsiz. 6,5 mingga beraman deyapsizmi? 6,5 mingdan jinda tushib beramiz. 6,5dan ozmoq tushib beriladi. 6000 jazman xaridor bu bozor bo'lgan, lekin berilmabdi. Ozmoz qo'shilsa beriladi. Telefon nomer? 94lik. 94lik. 3 0 3 0 90 15. 90 15. Mashina qayerda edi? Mashina Yangi Qo'rg'on bo'yicha. Yangi Qo'rg'on bo'yida. Bozoringizni bersin. Obunachilar, Kia Bongo. Davom etib ketaveramiz, aka. Kia Bongo. Salon qismlari avtomat. Yurgani 63 ming? 63 ming. Yili 23 yili. To'rtta balonimiz, oltita balonimiz yangi. Yoqilg'i nimada ekan? Elektromobil? Elektromobil ekan. Obunachilar, tayyor. Холодильниgichi заводской. Obunachilar, ishqiboz bo'lganlar aloqaga chiqib ko'ringlar. Generalni chiqadimi, aka? Generalni chiqadi. Yili nechi pul? Pulichi? Pulimi 32 ming. Hozir o'tib beramiz. 32 mingdan ozroq o'tib berdi. O'tgan bozor chiqqanmi? Necha pul ko'targan edi, aka? Biroz so'rasa bo'ladi-da. Ha. Bitta so'rayapti, internetda so'rayapti. Faqat internetda so'ralyapti. Ha, реальный o'zida chiqqan yo'q. Obunachilar, tayyor elektromobil, холодильник, 23 yili, 6 ta balon yangi, mashinada muammo joyi yo'qmi? Generalni beramiz deyapsiz. Telefon nomer, aka? 91lik. 91lik. 979. 979. 79 79. 79 79. Mashina qayerga, aka? Shaharda. Qo'qonniki, bozoringizni bersin. 2008 Hyundai Porter. Porter. 6 ta baloni yangi, metan, propan. Ramalarimiz qanaqa ekan, aka? Ramalar but-butun, aka. Rama but-butun, yurgani Yurgani 309. 309 ming yurgan. Mashinani keyin plyus tomoni, aka. Propanga yuradi. Dokumenti bormi propanga? Dokumenti bor. Propanga dokumenti bor. Nima chiqadimi, aka? Generalni chiqadimi? Generalni chiqadi, aka. Pulichi? Buni, aka, 11 mingdan tushib beraman, aka. Qadalgan ish pul bo'ldi, aka. Sizni ham bezovta qilmasin. Aka, 10 mingga bermadim, aka. 10 mingga 10 bermaysiz. Mingga qo'shilsa sotaman, aka. 10 mingga qo'shilsa sotiladi. 25 dollar qo'shilsa ham sotaman. Obunachilar, 10 mingga bermadim-da. Qaranglar. 10 ming dollarga berilmagan, 6 ta balon yangi, metan, propani bor, generalni chiqadi. 10 ming dollarga berilmagan. 25 dollar qo'shilsa ham beraman deyaptilar. Telefon nomer? 90lik. 588. 588. 75. 75 37. Qo'qonni mashinasi. Qo'qonni mashinasi. Bozorlikni bersin aka. Sog' bo'linglar. Obunachilar, Hyundai Potter 2018 yili. Xo'sh, 5 kishilik passajiri bilan. 4 ta balon, 6 ta baloni endi o'rtacha holatida ekan. Ikkita propan, metan propan. Ikkovida ham dokumenti bor. Obunachilar, mana shu Hyundai'miz bitta propan, bittasi dokumenti bor, metannikimi, propannikimi? Metandagi bo'lishi kerak. Metanni dokumenti bor. Tayyor 5 kishilik odam tashiydigani bilan orqada yuklari joyi bor. Lux konditsioner ekan. Aka, yil necha dedingiz? 2018. 2018. Obunachilar, bitta aloqaga chiqib ko'ringlar. Дубль кабина. Дубль кабина, Starex motor aka. Starex motor. Ha, propan metan mashina. Alkafondan yasalgan. Alkafonni o'zi ham 1,5 ming dollar turadi. Obunachilar, Alkafonni o'zi ham 1,5 ming dollar turadigan tayyor ishga. Aka, general chiqadimi? So'rang. Generalni chiqadi. Puli necha pul dedingiz? 17 mingga ishcha qo'ysa sotaveradi. Obunachilar, 17 mingga oz mos qo'shilsa beriladi. Telefon nomer 90lik. 90lik 306. 306 24 07. 24 07. Bozorlar ham bersin aka, sog' bo'linglar. Obunachilar, ishqiboz vakillar aloqaga chiqarasizlar. Obunachilar, Sprinter 2012 yili, to'rtta baloni yangi, 104 motori, 104 motor, metallarigacha bor ekan. Mashinani ko'rinish jarayonlari. Aka, qancha yurgan ekan? 420, 120. 420. Nimalarda muammolar bor aka? Muammosi yo'q. Muammo sotib olish kerak. Gazi bor aka. Gazi bor, metan. Gazi bor, metan. Ruxsati bor aka. Ruxsat. Generalni chiqadimi aka? Generalni qilib beriladi. Obunachilar, mashinada muammo joyi yo'q. Puli-chi aka? Bo'ladigan 17 ming. Bo'ladigani 17 mingga ishtir sanaganga berib oladi. Telefon nomeri aka? 93lik. 93lik 968. 968 00 22. Qaytdik aka. Mashina Toshkentniki, hozir Qo'qonda. Bozoringiz bersin aka. Obunachilar, Mercedes yili 92. Qo'sh balon, ha? Qo'sh balon. Ayting. Заводской qo'sh balon Заводской qo'sh balon. qilingan bas. Xo'p, 92-yil. 92 yili. Dokumenti yuk, bort, tent, metan, dvigateli raqamsiz. Aha. 601 motor. 601 motor. Ha. Полик, чехол, magnitofon, kolonkagacha bor. Faqat chopir kerak xolos. Ana endi balonlargacha yangi, akkumulyatorigacha yangi. Motor korobkalarida muammo yo'q. Hech qayerda. Obunachilar, motor korobkasida ish yo'q. Tayyor mashina. Tirikchilik qilaman deganga. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Ma'qul kelsa bitta maza qilib tayyor holatga keltirib qo'yilgan. Generalni berarmidik? Generalda muammo yo'q. Telefon nomer 94lik 94lik 190 190 67 00. 67 00. Bozoringizni bersin. Obunachilar, 2014. Nomi nima edi bularni? Nomer 1 FAF. To'rtta baloni o'rtacha holatda. Ramalar qanaqa ekanki? Ramasi butun, kraskalari endi Yaxshi. Kraskasi yaxshi. Qancha yurgan ekan? 260 ming. 260 ming yurgan. Rullar elektronika. Spark motor qo'yilgan. Spark motor kattasidan qo'yilgan. Dokumentida muammosi yo'qmi? Dokumentida muammosi yo'q. Generalni chiqadimi? Bu firma nomida puttovka bilan yuriladi, оформление. Ha, оформление qilgani yaxshiroq. Puli-chi aka? 5,5. Ko'targan necha pul bo'ldi bozor? 552 ga berilgan, sotilishlar deyapti. 6 kami bor bo'lmasa. Xo'p, obunachilar, 5,5 shtir sanaganga beradi. 5,5 dan kamiga bo'lmaydi ekan, chunki 5200 ni ko'ribdi. Lekin nomlariga o'tkazib olasizlar. Telefon nomer 91lik 202 62 66. Bozoringizni bersin. Obunachilar, Mercedesimizni yili 87sidan tayyor заводской qo'sh balon, ikkita заводской rama, ikkita gaz baloni silindri bilan tayyor ko'taradigan подъемник i bilan. 5,5-6 tonna yuk oladi. 5,5-6 tonna yuk oladi. Dokumentida-chi? Dokumenti bort tent yozilgan. Dokumentida bort tent deb yozilgan, yukni 5,5 tonnani bemalol ag'daradi. 5,5 tonnani ag'daradi. Motor korobkasi qanaqa, aka? 602 motor, korobkada-chi, aka, muammo bormi, yo'qmi? Korobka marobka yo'q. Korobkada yo'q. Oladi, ishlatadi. Faqat tirikchilik qilsa bo'ldi. Pulni sanaysiz, tirikchilikni qilasiz. Mashina holati yaxshi. Aka, generalni chiqadimi? Chiqadi. Generalni chiqadi. Ключи? 9000 gaplashamiz. 9000 gaplashiladi. Baho aytiladigan bugun ko'targan ish pul bo'ldi, aka. 8,1ga bermadi. 8,1ga bermas. Qo'shilsa beriladi. Obunachilar, 9 narx aytilyapti. 8,1ga berilmagan, yana qo'shilsa kelishadigan joyi bor. Telefon nomer 95lik 042 59 69. Mashina qayerga edi? Qo'qonniki, bozoringizni bersin. Mercedesimiz yili 88. Тентовка hisoblayverasizlar. Tayyor. Berk ekan. Xo'p. Salon qismlari. Lyuklari bilan bor. Qo'sh balonmi? Yo'q, yakka balon. Yakka balon. Yangi balon. Balonlar yangi. Motorichi? 111 motor qo'yilgan. 111 motor qo'yilgan. Ramalar butunmi, aka? Ramasi bitta, svarkasi yo'q. Rama butun, svarkasi yo'q. Ходовой 100% bo'lgan, chopir tomoniga amortizator yaxshi ishlamayapti. O'shani almashtirib olsa bo'ldi. Kuzovi mana shu. Generalni chiqadi? Bilmayman, Mavloli yigitni nomida. Marg'ilonni yigitni nomida ekan. Xullas, akalar, bitta gaplashasizlar. Narxiga kelishishdan oldin dokument bo'yicha kelishib olasizlar. Ma'qul kelsa olaverasizlar. Ko'targani nechi pul bo'ldi bugungi bozori? 3000 qildi. 3000 qildi, bermayapsiz. Qo'shilsa beriladi. Bo'lakdan necha olaman? 3,5ga shunday beradi. 3,5ga shunday beraveradi ekan. Telefon nomer. Aka, nomer aytib yuboring. 99lik 601 01 79. Aka, bozorlarni bersin. Sog' bo'linglar. Obunachilar, yana bitta Mercedes грузовой. Qo'sh balon, yili 89. Metan ikkita. Yili 88. Ha, metan ikkita. Metan ikkita. Benzin motor. 111 motor. Benzin, metan, propanga yuraveradi. Propan qo'ymagansiz? Yo'q. Propan qo'ymagansiz. Propan qo'ysa yuraveradi. Obunachilar, mashina holati yaxshi. Mos Ramalar o'ziniki. butun, mos o'ziniki. Ha, rama усиленный bo'lgan. Rama усиленный bo'lgan. Konteyner nimalari yorib solingan ichiga. Motorlarchi? Motorlarda расход yo'q, noldan remont bo'ldi, hamma yoq чехол. Noldan remont qilingan. Ha. Dehqonchilik, tirikchilikmi? Yo'q, dehqonchilik. Dehqonchilik. Ключи? 7,5 ming. 7 ham ko'targani nechi pul bo'ldi bozor? Har xil qilyapti. O'sha har xil eng qolgani. Yo'q, naqdda beraman degani. Aka, nechi pul qilyapsiz? 6,5. Berishmayapti. General chiqadi? Desam generalni ham bo'ladi. Obunachilar, bitta so'rab ko'rasizlar. 6,5ga tayyor. Yengil mashinaga Mijoz turibdi, kelishilmayapti, lekin yengil mashinaga ham barter qilinadi ekan. Telefon nomeri, aka? 94lik. 94lik 019 019 28 96. 28 96. Bozoringizni bersin, aka. Xo'p. 2010 manipulyator yili. Aka, o'tgan safar qo'yuvdim, kimdir so'radi. Aka, to'liq ma'lumot bering. Bu necha tonna ko'taradi? Shu bir 2 tonna ko'taraveradi. 2 tonna ko'taradi ekan, obunachilar. Manipulyator, qo'sh balon, balonlar o'rtacha holatda. Yangi. Bo'ldi, xo'p, aka, qish bahorga chiqadi. Qo'qonda bo'lsa, aka, bahorda ham ko'raveradi. Bu qishdan o'tib, xo'p, yangi ekan, aka. Mashina солярка da. Aka, muammosi bormi, yo'qmi texnikamda? Texnikangizda. Hech qanaqangi muammosi yo'q. Generalni chiqadi. Faqat nomiga o'tkazib olinadi. Obunachilar, manipulyator 2 tonna taxminan ko'taradi deyishyaptilar. Mashina ko'rinishi yaxshi. Faqat nomlaringga o'tkazib olasizlar. Taligacha bor ekan, aka. Tali ham bor ekan. Tortgani. Telefon nomeri, aka? 90 556 90 556 10 69. Eng oxirgi qadalgan pul nechi pul bo'ldi, aka? Bezovta qilmasin, telefon qilib bezovta qilmasin aka. Bo'ladigandan keyin. Oladiganlar telefon qilaverasizlar. Hoynahoy bundan ikkita uchta bor shekilli aka. Bir dona xolos. Akalar, Isuzu тентовка si. Otayo'l. Otayo'l, Isuzu nima yozib qo'ydi? Ha, ko'ngilga kelgani. Birov kim ham urishardi? Otayo'l. To'rt oltita baloni. 50%. Aka, ramalar qanaqa ekan? Otayo'l. Butunmi? Butun. Сварка lar bormi yo'qmi? Сварка si yo'q. Мост larda ovoz bormi yo'qmi? Tovush bu motori Senji motor ko'rib Isuzu. Motorni almashtirilgan, a? Senji qo'yilgan. Metanmi, propanmi? Metan. Metan. Ikkita yuztalik. Ikkita yuztalik. Generalni chiqadimi aka? Ha, chiqaveradi. Generalni chiqadi. Puli-chi aka? 9000 kam bor deyapmiz. 9000 kami bor aytilyapti. Aka, bozor ko'rdimi? 8 ga bermayapsiz. Obunachilar, 8 dan past narxga ovora bo'lmaysizlar, bezovta qilmaysizlar, o'zlaringni ovora qilmaysizlar. 8 dan balandda aloqaga chiqib ko'rasizlar. Telefon nomeri aka? 50lik. 50lik. 778. 778. 0057. 0057. Bozoringizni bersin aka. Obunachilar, yana bitta 2007 tayyor грузовой qo'sh balon. Aka, ramalari butunmi? Ramalari butun, hamma yo'q butun deyishyaptilar. Aka, qanaqa motor bu? Benzin, metan, Солярка motor o'zi. Солярка. Dizelda. Motor almashmagan. Nechta tonnagacha ko'taradi og'dir ekan aka? 10 tonna. 10 tonnagacha og'diradi. General chiqami aka? Generalni to'ladi boshqasi. Dokumentida muammo yo'q. Dokument xohlaganlaringga yurishadi ekan. Aka, pul ko'targan ish puli bo'ldi bugungisi, qadalgani. Bugungisi hali nima yo'q. O'tgan bozor 23 mingga. Bermagansiz. Yo'q. Yursa berasiz ozmoz. 23 ga qo'shilsa beriladigan joyi bor. Telefon nomeri aka? 91lik. 91lik. 141. 141. 80 06. 80 06. Obunachilar, ishqiboz bo'lganlar aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'ling aka, bozoringiz bersin. Obunachilar, xudo xolasa yuk mashinalardan bo'ldi. Sizlar bittadan like bosib, bizni qo'llab tursalar juda ham xursand bo'lardik.